Odam yashaydimi, o'ladimi, buni biz hal qilmaymiz. Yo'q, bizni yo'limiz o'lim bilan tamom bo'lmaydi. O'lim barchamiz uchun yo'lning davomi, xolos. Seningcha shunaqa hayotni o'zim istaganmidim? Ba'zan nafratim oshadi. Bu la'natli dunyoni yomon ko'rib ketaman. Hayot sizlarga qanday beshafqat bo'lganidan doimo noliysizlar, shikoyat qilasiz. Balki siz payqamagandirsiz, lekin hayotni o'zi umuman shafqatsiz. Haliyam insonlarga ishonasanmi? Ammo odamlar bundanda yoqtiradigan narsa bor. Ular qahramon mag'lubiyatga uchrashini tomosha qilib zavqlanishadi. Hayot hech qachon reja asosida o'tmaydi. Mo'jiza ko'rishni xohlaysanmi? O'zing mo'jiza bo'l. Inson hayoti qancha turadi? Hayotimning narxi qancha? Agar yanglishsam, meni yo'qotadiganim yo'q.